Sizga shartim Minecraftda survivalda bo'lasiz va hech qanaqa cheatlar ishlatmasdan, seedlar ishlatmasdan, g'orga ham tushmasdan 3 ta dona almas topishingiz kerak bo'ladi. Ya'ni qanaqadir biomlardan topasiz, g'orga tushib almas qazish umuman mumkin emas sizga. 3 ta dona almas topib berishingiz kerak, yon atrofdagi biomlardan. Hoppa, ana spam bo'ldik. Xo'sh, biz spam bo'lgan joy cho'l ekan. Xuddi shunday sifatli preview sifatlar kerak bo'lsa, DSGni UZB Telegram kanalini tavsiya etaman. Buning silkasini kommentariya yoki izohlardan topishingiz mumkin. Cho'lda esa albatta nima bo'ladi? Piramida bo'ladi. Piramidani ichida sandiqlar, sandiqlarning ichida turli boyliklar. Boyliklarda esa mening challenge'imning sharti bor. Ehtimol bo'lishi ham mumkin, yo'q bo'lishi ham mumkin. Xo'sh, biz avval u piramidani izlab topishimiz kerak. Xo'sh, albatta kanalimga obuna bo'linglar. Hexo uz kanaliga albatta obuna bo'linglar va videoga bir dona like tugmasini bosib qo'yinglar. Xo'sh, biz avval atrofni kichikligi bilan qidirib chiqamiz piramidani. Keyin esa biomlar bilan qarab chiqishimiz kerak. Bu yerda esa piramida chiqdi. Zo'rku axir. Albatta cho'lda piramida bo'lishi ehtimoli katta va bu bizning omadimizdan dalolat. Kim biladi, uning ichida olmoslar yo'q bo'lishi ham mumkin. Xo'sh, demak biz bu yerdan mana bularni gavlab kirib olamiz avval. Xo'sh, bu yerda hammasimiz qana. Yo'q, biz bilan o'tdik. Faqatga oddiy bo'lsa kerak bo'ladi. Xo'sh, mana bulardan ham gavlab olamiz. Endi javob topsa, yerda 5 ta ketadi. Yo'q, bo'lsa bu yerda. Xo'sh, men bizning kanalimizga like bosib qo'ysangiz, qolgan youtuberlardan ham challenge olishga harakat qilamiz. Kanal go like-ni bosib tashlanglar. Xullas bitta gap bilan bosinglar-da. Xo'sh, bu yerdan go kirdik. Let's go. Yo, what the bu yerda kamonchilar ko'p ekan-ku, skeletlar. Kelish o'zim yo'q qilib tashlayman. What the fuck, bro? Men qanday qilib sindiraman? What the fuck? Yo, what the? Endi bu yerga qanday kiraman? Hamma narsani o'z qiyinchiliklari bor. Qanday qilgan qiyinchilik bor ekan. Ko'ramiz. Xo'sh, nima qilish kerak? Nima qilsam bo'ladi? O'zim qilib olsam yaxshi edi. Xo'sh, o'zim qilib olaman. Xo'sh, men nima kerak? Bu yerdan bir narsa bilan yo'q qilib olish kerak. Qoldim deb kerak. Xo'sh, bu yerdan olmam deb faqat o'zimga 3 ta jam o'qib ketish menga. Bu mayli, xo'sh, buni esa chekilish kerak kerak. Jibri qolib turgan joy. O'zimga men deb. Ana yo'q deb mana. Xo'sh, shabu. Bu yerdan o'zimga qoldi cheksa bo'laman. Nega chekib qo'ydim? To'g'ri yashayman. Mana, bo'ldi. Xo'sh, o'sha qolgan qolib kerak. Buni yana ikki o'qib ketishim. Xo'sh, nima bor degan. Hech narsa yo'q. Mana, xo'sh. Neyse. Quyon o'z qo'l oyoqlari bilan olib keldi. Bu yoqqa kel, yer emas. Men seni yeyishim kerak. Bo'lmasa men o'lib ketaman axir. Meni ham o'ylasang-chi, qanday akrobatik quyon bu. Bunga hayotda yeta olmayman. Bu bo'ldi. Jiddiylashaylik, qachonga tushunay. Shu joyda men bloklarni oldim, chunki kerak bo'ladi deb o'yladim va skelet chiqib qoldi. Men u bilan biroz jang qildim va o'ldim deganimda o'lmagan ekan va baribir o'ldim. Va yana o'sha piramidaga qaytib bordim, chunki olmoslar kerak edi. Va kirganimda esa bu yerdan o'zimning eski narsalarimni olib oldim va yana jang qilishga tushib ketdim. Va jang qildim. Ikkinchi sherigi ham kelib qoldi. Va birinchisini bitta minus qilganda, ikkinchisini oldiga grepet qilib va ularni ham meni portlatib yubordi. Bundan juda ham jahlim chiqdi va asarim buzildi. Tinchlik. Kechirib ketibdi men bu narsalarni qilgunimcha. Juda ham jahlim chiqyapti. Men bloklarni olib olishim kerak. Nega shunaqa paytda asabim bu jahlim chiqadi. Qani meni qilichim qaytaringlar. Qilichim tugabdi ham dash. Mana. O'rgimchakka balo bormi bu joyda? Mana bunga balo bormi? O'ldim.
texnikada bilan ketish kerak. Tezroq, mana. Yaramas. Nechta? Voy. Juda. Bo'ldi. Ay, yaramas. Nega shunaqa? Oxiriga kelganimda pachoq bo'ladi hammasi, pachoq. Tezroq. Nega bunaqa qilib hozir bo'lgan? Nega shoqolni bilan shoqib chiqdim? Qayerdan kelib chiqdi? Mana yo, what the Join the video together. Kaşret kutarız cüze battın. Kando koyta manikan. Kemete yediyorsunlar. Videoya paylaştım olsaydı sonunda video boşlandı. Obunachilar, men bir yo'lini qilib bu joyga fakellarni qo'yishga muvaffaq bo'ldim va endi hech narsa spam bo'lmaydi, hamma joylarni yopib tashladim. Buning uchun necha martadir ham o'lib ketdim. O'ylaymanki mehnatim arziydi. O'ylaymanki olmos chiqishi kerak. Endi shuncha harakatdan keyin chiqishi kerak-da, конечно. Давай tezroq. Bu joyda nima borligini boydan beri qiziqib o'tiraman. Va bu yo'g'ini ham tushuntirman. Ishqilib bu yerda spam bo'lishmagan. Yo'q, spam bo'lishmagan yaxshi. Xo'sh, ana bu joyga blokda o'laman va mana bo'ldi. Xo'sh, eng pastiga iloji boricha. Xo'sh. Mana. Hop, nihoyatda olmas. Baxtsiz aytgan, lekin u 3 dona olmas degan edi, men esa 2 ta topdim. O'ylaymanki boshqa sandiqlarda bo'ladi. Mana. Men boyman уже, shuncha harakatdan keyin boyman. Xo'sh, ana sanduq va 3 ta bo'ldi. Mana ishonmasangiz, mana buni ochamiz, oltin oldim. Va men shu joyda challenge-ni to'liq bitirdim, chunki men 3 ta olmos degan edi, hech qanday shaxtaga kirib ko'rmasdan, men esa hech qanday shaxtaga kirmadim. O'sha biyomlardan deganda mana shu cho'l biyomidan topdim va oxirida challenge-ni bajargandan keyin baribir o'sha ishni qildim.